Assalomu alaykum hammaga. Retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga tez tayyor bo'ladigan, osongina mazzali, og'zingizda erib ketadigan pesochni pechenyeni retseptini ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham mazzali bo'ladi. Kattalarga va kichiklarga birdek yoqadigan pechenye bo'lib chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim deb xamir qiladigan idishimizga 2 dona tuxum, 200 gram shakar, yarim choy qoshiq vanilli shakar va bir chimdim tuz solib, yaxshilab vinchik yordamida bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. 1 minut aralashtirsangiz yetadi. Juda ham ko'pirtirishingiz shart emas. Mana bir xil massa bo'ldi. Bir xil massa bo'lganidan keyin 200 mg oddiy o'simlik yog'ini solib, yana aralashtirishda davom etamiz. Yana bir xil massa bo'lganidan keyin un solishni boshlaymiz. 400 gram un ishlatdim. Yana sizlar qarab solasizlar. Bir choy qoshiq razr xizol solib, elakdan o'tkazib olamiz. Xamirimiz qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir bo'lishi kerak. Tuxum massasi har xil bo'lgani uchun un ham ozginaroq yoki ko'proq ketishi mumkin sizlarda. Mana yaxshilab aralashtirib olamiz birinchi lopata yordamida. Mana un yana solib, ozgina lopatada aralashtirib, keyin qo'limizda xamir qoramiz. Lopatangiz bo'lmasa, qoshiq yordamida ham aralashtirishingiz mumkin. Mana oxirgi qolgan unimizni ham elab olib, qo'l yordamida xamir qorib olamiz. Xamirimiz yumshoqqina bo'lishi kerak. Qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirni ko'p mushlab yormanglar. Xamir holiga kelganidan keyin to'xtatsanglar ham bo'ladi. Mana ko'rsatdimman yumshoqligini, yumshoqqina qo'lga yopishmaydigan xamir bo'lgan. Bu xamirimiz tinishi shart emas. Xamir qorib bo'lgandan keyin pechenyelar yasab olishingiz mumkin. Bu pechenyeni xamirini xohlaganingizdek pechenye shaklida tayyorlab olishingiz mumkin. Xolasangiz xamirni bittada yoyib, pechenye qolipchalaringiz bo'lsa, bemalol shakli pechenye ham tayyorlasangiz bo'ladi. Har xil qilib juda ham chiroyli ko'rinadi u ham. Men videoda ko'rib turganingizdek, kolbasa shaklida qo'limda yoyib olib, uni kesib oldim va ozgina qo'limda shakl berib, ozgina ezib oldim. Mana videoda ko'rib turibsizlar va bitta tarafini shakarga botirib oldim. Shakarga botirish u o'zingizlarni xohishingizga bog'liq. Xohlamasangiz botirmasdan o'zini ham pishirsangiz bo'ladi. Yoki oq kunjutga botirib ham pishirsangiz bo'ladi. U ham juda ham shirin, juda ham mazali tayyor bo'ladi. Mana shu tariqa qolgan pechenyelarni ham yasab oldim. Pechenyening shakli o'zingizlarning xohishingizga bog'liq. Xamir qilmasdan oldin albatta duxovkani yoqib qo'ygan bo'lishingiz kerak, chunki bu pechenyelarimiz tez tayyor bo'ladi. Duxovkani tepa-pasti bilan 180 gradusga yoqib qo'ysangiz, xamir qilib shakl bergunilarcha qizib turadi. Mana endi listimizga pechenyelarimizni terib olib, 180 gradusli qizigan duxovkada 20-25 minutga qo'yib pishirib olamiz. Tez pishadi, qarab turasizlar. Juda ham qizartirib yuborishingiz shart emas, ozgina qizartirsangiz yetadi. Mana pechenyelarimiz juda ham chiroyli bo'lib, ishib, pishib chiqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'ringlar. Bu retsept asosida bir marta tayyorlab yeb ko'rsanglar, og'zingizda qoladi va keyin har doim shu retsept bo'yicha tayyorlaysizlar. Retsept ishonchli, kam xarj, uylardan topiladigan masalliqlar ketadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Mana ko'rsatyapman, telari bilan chiroyli bo'lib pishib chiqqan. Videoda ham ko'rinib turibdi, pesochni og'zingizda eriydigan bo'lib tayyor bo'lgan. Retseptlar kolleksiyasini Telegram kanali orqali ham kuzatishingiz mumkin. Ssilkasini opisaniyada va kommentariyada qoldiraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.